Sıradaki konuşmacımız Profesör Doktor Rana İbrahimova. Taşkent'te doğmuş. Taşkent Devlet Üniversitesi Filoloji Fakültesinden mezun olmuş. Biruni adlı devlet mükafatı 1985 yılında almış. Özbek Fantastik Edebiyat Tarihi, Gelişme Sorunları, Hamza, Aybek, Zülfiya, Oral, Tanispaya eserleri üzerinde araştırmalar yapmış. Fantastik dedektif edebi eserlerin tercümesi Özbek ilmi Fantastiğinin şekillendirme ve geliştirme yöntemleri kalpten sevgi taşı ayvekin ezerler üzerine latif feyziye örnek aybek eserleri üzerine mülakat bahtı gerçekten fanatik hat ve hayat adlı kitapları neşre olmuş 1972-2012 yıllarında Özbekistan İlimen akademisi ...Alişir Navayar Dil ve Edebiyat Enstitüsü'nde çalışmıştı. Şu an Aybek Ev Müzesi'nde ilmi danışman olarak görev yapmaktadır. Buyurunuz Rana Hanım. Rahman. Assalamu alaikum. Hürmetli samit iştirakçıları. Ee, lütfen bana af ediyorsunuz. Türk dili çok güzel şarkıya benziyor. Seviyorum, anlıyorum. Lekim konuşabilmiyorum. Onun için kendin ona dilimde sözleyeceğim. alisher navoiy faqat o'zbekistonda emas balki jahon miqyosida juda keng atroflicha va chuqur o'rganilgan Men alisher navoiy ijodidagi faqat fantastik elementlarni o'rgandim va bugun e'tiboringizga mana shu o'rganish natijasida yuzaga kelgan xulosalarimni gapirib bermoqchiman chunki alisher navoiy xalq hamisha orzu qilgan fantastik o'rinlar alisher navoiygacha ham xalq og'zaki ijodida bo'lgan ular ochil dasturxon uchar otlar shaklida o'z aksini topgan bo'lsa navoiy zamoniga kelib ke navoiy ma'lum bir unga ilmiy izoh berishga harakat qilgan chunki navoiy zamonida planshet skayplar bo'lmagan lekin xalq baribir hamisha orzu qilgan navoiy xalq orzusini o'z g'oyalarini ifodalashda fantastik tush ko'rish oynada ko'rish suvda ko'rish kabi sehrli ertaklarga xos fantastik elementlar bilan bir sirada ilmiy fantastik elementlardan ham keng foydalanadi bular umrni uzaytiruvchi suyuqlik suv ostida 100 kun turish mumkin bo'lgan shisha şey quti suzuvchi shahar iskandar ko'zgusi iskandar devori ichi portlovchi modda bilan to'ldirilgan shar temir odamlardir navoiy asarlaridagi fantastik elementlarga xos nuqta real hayot tasviri fantastika bilan o'zaro tutashib ketadi u xalq orzusini amalga oshirish yo'lida bosqich vazifasini o'tashi mumkin bo'lgan fantastik gipotezalarni ilgari suradi navoiy asarlaridagi fantastik elementlar bugungi kun bugungi kundagi robot batiskaf suv osti kemasi ekskalator ko'rinishida amalga oshgan va fantastika janrini xususan o'zbek fantastikasining yuzaga kelishida poydevor vazifasini o'tagan navoiyning farhod va shirin sabbaiy sayyor Sadd iskandariy dostonlarida foydalanilgan fantastik o'rinlar misolini biz tahlil etib chiqdik va quyidagi manzarani guvohi bo'ldik navoiy dostonlaridagi fantastika bilan reallikning o'zaro tutashgan nuqtasida yuzaga kelgan fantastik o'rinlar bular fantastik maxluqlar yajuj majunlarga qarshi iskandar devorini bunyod etilishi bu devor fantastik bo'yoqlar bilan bir sirada o'rta asr inshootlari uchun xarakterli xususiyatlar mavjud sehrli ertaklar ilmiy fantastikaga xos chizgilar o'rin olgan holatlar uchraydi dostonda ijtimoiy masalalar ko'tarilgan o'rinlarda romantik va fantastik bo'yoqlardan foydalanadi tarixiy shaxslar obrazi saqlangan holda ularga fantastik nisbat beriladi davlatni shoxsiz tasavvur eta bilmaslik navoiy qarashlaridagi utopik tomonni tashkil etadi bu albatta davr sharoiti bilan izohlanadi bu o'rinda reallikka rioya qilingan ham odil shoh haqidagi navoiyning o'ylari romantik bo'yoqlarda berilgan bo'rtirib berilgan o'rinlar ertaklarga xos chizgilarni tashkil etadi farhod tarbiyasiga oid boblarda fantastikani eposga xos ko'rinishidan foydalanadi ya'ni farhod say, sayin soat sayin o'sadi o'n yoshida o'n uch yasharlik uch e, boladek to'lishadi yoyni ikki buklab xalqa holiga keltiradi farhod obrazi tasviri real zaminga ega u bir yil ichida qur'onni yod bilib oladi kimdir bir soatda bajarishi mumkin bo'lgan ishni bir daqiqada ato etadi dostonning asosiy qismiga kelib ertaklarga xos fantastik unsur paydo bo'ladi bu sehrli ko'zgu uning siri orqa tarafida bayon etilgan bu sirga ko'ra ko'zguga ega bo'lgan kishi unda o'z qismatida bor narsalarni ko'rishi mumkin navoiy saddi iskandariy dostonida ham sehrli ko'zguga murojaat etadi iskandarga taqdim etilgan ko'zgu kishilar o'rtasidagi nizolarni bartaraf etadi va haq bilan nohaqlikni ajratib olishga ko'maklashadi navoiy ko'zguning kashshofi iskandar ekanligini aytadi kitobxon ko'zguning mavjudligiga ishonch hosil qiladi bu ishonchni kitobxonda yanada turg'un bo'lishi uchun Iı, bu kuzgu ustida to'rt yuz nafar olim birgalikda ishlaganini qayta qayta tilga oladi navoiy dastonlarida fantastik element sifatida samandar yog'i muhra suyuqligidan foydalanadi bu suyuqlik farhodning otasiga suqrot tomonidan taqdim etilgan bo'lib uning xosiyati inson umrini uzaytira olishidadir dostonda fantastik sifat bilan yo'g'rilgan qilich kamondan tashqari tasvirlanayotgan voqealarni yanada ishonchli chiqish uchun qora rangdan keng foydalanadi qizig'i ayni bir qora rangni turli xil atsenkalarini beradi navoiy ijodidagi fantastika unsurlarining ikkinchi turi ilmiy asosga ega ular zaminida ma'lum bir texnik g'oya yotadi bu g'oyalarning ayrimlari bizning davrga kelib real hodisaga aylangan ana shunday g'oyalardan biri Saddi Iskandari dostonidagi ko'zgu detali bilan bog'liq navoiy xalqining orzu umidlarini tasvirlabgina qolmay ularga munosabat ham bildiradi xitoy xoqqoni tomonidan taqdim etilgan oyna iskandarda yangi bir fikr uyg'otadi u olim va fozillarni yig'ib oynai iskandarni yaratadi iskandar tashabbusi bilan kashf etilgan bu oyna 20 asrga kelib ixtiro etilgan televideniya ilk namunasi prototipi desa bo'ladi navoiy hayotiy ehtiyoj taqassus taqozosi bilan suv chiqarish dengiz osti sirlarini o'rganish kabi masalalarni fantastik yo'l bilan hal etgan fantastika bunday masalalarni amalga oshirish yo'lidagi dastlabki qadam bo'lgan bu masalaning bir tomoni bundan tashqari rivoyatlarga qaraganda iskandar o'zining dengiz bo'yicha vaziri niarx bilan shisha oynalar oynaklari bo'lgan dengiz tagiga tushadi va suzuvchi apparat arastu loyihasiga ko'ra tayyorlangan edi iskandarning shishadan yasalgan idishda suv ostiga tushishi bilan bog'liq fantastik elementlar navoiy asaridan o'rin olishida yuqorida keltirilgan rivoyat manba vazifasini etigan o'tagan bo'lish ehtimoli bor navoiy qo'llagan fantastik usurlar zaminida uning dunyo ilmidan boxabar bo'lgani bilan bir sirada xalq xayolidan o'rin olgan obrazlar dengiz osti ahillari suv shoxi suv parilari bilan muloqotda bo'lish azaldan insonlarni qiziqtirib kelgani ham zamin bo'lgan <coughs> bundan tashqari eramizdan 100 yil avval toshga o'yilgan barelyef ham saqlanib qolgan bu barelyefda suv tagida yotib charm meshdagi havodan nafas olayotgan suriyalik jangchi tasvirlangan 15 asr fransuz miniatyurasida esa shisha idish ichiga kirayotgan iskandarni ko'ramiz alisher navoiyning bunday tarixiy faktlardan xabardor bo'lgani ehtimoldan uzoq emas navoiyning temir odam ilmiy fantastikaning eng ibtidoiy shakli edi temir odami temir odam xususida fikr yuritar ekan shoir uni batafsil tasvirlashga harakat qiladi navoiy fantastik holatlarni tasvirlar ekan benihoya aniqlikka erishadi bu narsa shunda ko'rinadiki birinchidan shoirning o'zi ushbu holatning shohidi bo'lganini o'z nuqtai nazaridan chizadi masalan navoiy ahrimon yozuvchi yashovchi vodiyni tasvirlar ekan uning o'ta dahshatli ekanligidan o'zining ham esi og'a yozganligini aytadi yoki iskandar cho'lda uchragan itsimon vahshiylarning soni mingtaligini uning shaxsan o'zi o'z uz ko'zi bilan ko'rganini yozadi xullas bu fantastik manzara yoxud fantastik obraz yaratar ekan navoiy kitobxonni bu manzara yoki obrazga ishontirish maqsadida o'zi bu hodisaning haqiqat ekaniga kafolat beradi natijada bu badiiy usul navoiy asarlarida tasvirlangan fantastik holatga nisbatan kitobda ishonch hissini uyg'otish uchun xizmat qiladi ikkinchidan navoiy o'zi yaratayotgan fantastik holatga kitobxonni yanada ishontirish unga qandaydir hujjatlilik tusini berish maqsadida tasvir poetikasiga turli raqamlarni jalb etadi masalan aflotin sehrgarlik qilmaydi balki mazkur holatdan qutulish yo'lini ilmdan kitobdan axtaradi ushbu kitobda qo'rg'on eshigini qay yo'l bilan ochishning batafsil tasviri berilgan edi bu tavsifga ko'ra bajarilishi lozim bo'lgan ishlardan biri yer osti yo'lini topgach roppa rosa 17 qadam yurib to'xtashi kerak o'n yettinchi qadam qu'yilgan joydagi devor bag'rida ikkita yopqich plita bor ularning biri shamolni ikkinchisi esa olovni to'sadi ana shu yopqichlarning birini ochish bilan shamol esib saraton quyoshi taftidan sarg'aygan o'lkaga hayot qaytaditashakkur farhod ham e, temir odam yetib kelishi uchun juda ingichka va tor yo'lakdan o'tishi kerak bu yo'lkaning ikki chetida xarsang tosh bo'lib sal chetga og'ilsa pastga tushib ketishi mumkin navoiy temir odamni shunday tasvirlaydiki keyingi e, fantastika janri qat'iy shakl olgandan keyin yaratilgan robotlarni e, eng e, batafsil namunasi sifatida qabul qilish mumkin navoiyning saddi saad, e, iskandariy dostonida shohni taxti tasavvuri beriladi shoh bu taxtga ekskalator yordamida chiqadi va mana shu e, taxt munosabati bilan berilgan barcha fantastik elementlardan foydalanganda e, navoiy ularni imkon qadar ularga ilmiy izoh berishga harakat qiladi Yeah, Mike. fantastik motivlar yuqorida qayd etilgandek o'zbek fantastikasi xususan ilmiy fantastik adabiyotning vujudga kelishi va rivojlanishida muhim manbalar sifatida muayyan ahamiyatga ega va navoiy e faqat navoiy emas klassik adabiyotda buni lutfiyda ham ko'rish mumkin jomida ham ko'rish mumkin jomini absal va salomon asarida hozir eko yordamida yaratilayotgan probirkadagi insonlarni o'sha vaqtdayaq telge olmayan, yeter parızu için rahmat. Evet, Alişin Nevai eserlerinde ilmi fantastik elementler adlı bildirisini sundular hocamız.